yaxshi, kunimiz ham yaxshi. Bugundan boshlab Amerika bo'ylab sayohat qilamiz. Qani ketdik. Mana bugungi sayohatimizni biz New Jersey'ning New York aeroportidan boshlaymiz. Va birgalikda bugundan boshlab Amerikaning ko'pgina joylarini tomosha qilamiz. Qani ketdik. Juda ham kichkina terminal ekan. Mana bu gumbaz osti. Qarang, gumbaz ostida shunaqa kichkina pirojniy, kofelar sotilar ekan. Bizda terminal shu geytimiz 32 Alaskadan uchamiz. Mana e'tibor bering, uzoqdan haydovchisi yo'q. Ya'ni haydovchisiz bir terminaldan ikkinchi terminalga olib boruvchi vagonchalar o'tayapti, poyezdchalar deymiz. Mana hozir samolyotga ham chiqib o'tirdik. Meni joyim 27 A ekan. Hozir maskamni taqaman, chunki maskasiz o'tirish mumkin emas. Qani ketdik. Bir samolyotda bizlarga salfetka, qo'limizni artish uchun mana shunaqa sanitarni salfetka berishdi. Va bu nima ekan? Menimcha yong'oq ekan. Nima ichishga? Suv oldim, oddiy suv. Yonimdagi sherigim menimcha kofe oldi, qarang. Mana hozir kofega sut, shakar,